Texnologiya sohasida 30 yildan beri ishlab kelaman. Bu oborudmalarni maxsus zakaz bilan Germaniyadan olib kelganmiz. Tishlar oppoq rangda bo'ladi. Chekishda zarari bormi? Masalan, nos, sigaret. Chekishda zarari yo'q. Kimni tishi qanaqa og'riyapti? Komentariyadan ikkita tishi og'rigan odamga bu yerda yordam qilinadi. Bepul. Vibratsiya juda ham og'riq beradi. Bu apparatlarda umuman vibratsiya yo'q. Og'riq nol, nolga teng. Yo'q. Bu butunlay boshqa texnologiya. Qo'rqmay murojaat qilish mumkin. Eng katta rol hozir rentgen o'ynaydi. Polda jag'di to'liq oladi. Ayollar ham bemalol kelsa bo'ladi. Bo'ladi. Tishni sarg'ayish birinchi sabab. Qanaqangi asoratlari bor? Shu tishni uje davolash kerak bo'ldi. Quyosh nuri nima uchun kerak? Tishning mustahkamligi qondan keladigan materiallardan. Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Do'stlar, men hozir Sankt-Peterburg shahridaman. Metro Parnasda. Metro Parnasda o'zimizning yurtdosh Qobul aka. Demak, shaxsiy arenda emas. Shaxsiy Severniy stomatologiyasini ochgan. Hozir ichkariga kiramiz, polni suhbat qilamiz. Do'stlar, mana. Severniy stomatologiya. 92. Просто 92 ni bo'lsasizlar, eshikdan ochib, ikkinchidan chiqib Xo'sh, qarochi, ichkariga chiqamiz, hammasini gaplashamiz, ketdik. Do'stlar, mana ikkinchi etajga chiqib oldik. Severniy stomatologiya. Shu yerda o'shun bittadan shuni to'xtatinglar deb bittadan like. I kommentariyada yozinglar, kimni tishi qanaqa sostoyanida og'riyaptimi yo'qmi. Kommentariyadan ikkita tishi og'rigan odamga qo'ldan kelguncha bu yerda yordam qilinadi. Bepul. Severniy stomatologiya. Qani bo'lsam ketdik. Здравствуйте. Как вы? Все хорошо? Хорошо. Где Хобуляки? Он сейчас позовем. Хорошо. Assalomu alaykum. Xo'blar, yaxshimisiz? Ishlaringiz, sog'lig'ingiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi keldilaringizmi? Piterdagi eng zo'r stomatolog. Javob. Xo'blar, o'z haqingizda o'zgina ma'lumot bering. Kimsiz? Qayerdansiz? Fayzi Qobulboy Rahmonqulov, 1967-yilda tug'ilganman. 55 yoshdaman. Sportsmen. Yıldan beri şu sahada hizmet qilib kelyapmiz, xalq xizmatidan. Sankt-Peterburgda necha yildan beri? Sankt-Peterburgda 7 yil to'lib, 8-yinchi yil ketyapti. 21 yil Samarqand shahrida ishlaganman. Men taqdir taqozosi bilan, Allohning inoyati bilan farzandlarni o'qitish maqsadida kelib shu yerda ishlab qolib ketdik. Yomon emas, mana xalqimizga yana bu yerdagi xalqimizga ham xizmat qilib yuribmiz. Aka, hozir biz sizni o'zingizni shaxsiy klinikangizda stomatologiyada. Stomatologiya. Bu bunaqa profilni stomatologiyami yo qanday? Yo'q, unday deyilmaydi. Bu faqat stomatologiya ixtisosligiga moslashgan. Endi bunaqa profilni klinikamiz ham bor, u boshqa Asakiya ko'chasida, keyingi metro. Peterda, Prosvishcheniya tarafida, Prosvishcheniya tomonda, o'sha yerda ham bor. Uni O'zmet deb nomlaganmiz, chunki shu o'zbeklarga xizmat qilsin shu yerdagi musofirlarga deb. Bu yerda Severniy stomatologiya. Chunki bu Parnas metrosi bilan eng sevir tomon. Shu uchun buni o'ylab-o'ylab Severniy stomatologiya qo'yganmiz. Lekin Severniy bo'lsa ham shu o'zimizni xalqqa ham xizmat qilyapmiz. Mana shunday. International. Sertifikatlar haqida. Sertifikatlar endi men o'zim uncha sertifikatlarga o'qimayman. Bari shogirdlarim, o'g'lim sertifikatlari, shogirdlarim sertifikatlari. Ular juda ham ilmga tashna. Shu farzandlarim deb bolaligidan 1-sinfdan ilmga tashna qilib o'stirganman. O'zlari o'qib, shu yerda ishlayapti. Shunday, ular o'zi Peterda tanlardi. Men Toshkentga bordim, bo'lmadi, kira olmadim. Keyin bu yerga keldik. Xudoga shukr, ikkalasi ham o'tib o'qish tugatib, uje ishlashyapti.
deb o'zim mana 3 yildan beri. Ma klinikangiz ko'rdim aka. Hammasi вообще moshni standartga javob beradigan, sivilni, ну то есть ko'rsatsak, ekskursiya qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bir o'z ko'rsating klinikada. Nimalar bo'lib qanday? Marhaba. O'ng tomondan boshlaymiz. Mana bu bitta kabinetimiz. Bu yerda 3ta yo'nalish bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Bu yerda? Ha, bu yerda terapiya. Terapiya. Terapiya nima degani? Terapiya tishlarni davolaymiz. Karies, pulpit, periodontit degan kasalliklar bor, shularni davolaymiz. Keyin ortopediya, tish qo'yish. Mana bu kresloda tish qo'yiladi. Bu yerda tish qo'yiladi. Ochiq protsess ketyapti. Ha, ochiq protsess ketyapti. Yana bir tomoni ortodontiya degani bizlarda mutaxassisimiz jag'lar qishiq rivojlanganda o'sha yerda ortodontiya ishini ham bajaramiz. Bu yerda? Bu kabinetda. Bu yerdagi texnologiya hammasi Germaniyadan keltirilgan. O'zingiz shaxsan zakaz qildingiz? Ha, o'zimiz zakaz berib, dillerlar orqali olib kelganmiz. 2 oydan keyin olib kelib berishgan. Remont qilib, o'rnatib, mana ishni boshladik. Keyin bu apparatimiz bor, mana eng oxirgi pokolenya. Masalan, bunga ko'p ayollar murojaat qiladi, tishlarini oppoq qilib berish. Tozalagandan keyin mana shu apparatda buni zoom deb ataladi. 40-45 minut davomida kresloga yotqizib apparatni to'g'rilab nur berib qo'yamiz. Tishga tishlar oppoq rangda bo'ladi. Ular oxirgi pokolenya. Kompyuterlarimiz hammasi markazga ulangan. Bu reseptsionidagi hamma ular bu yerga kelib tushadi. Bu yerda rentgen kabinetimiz bor. Hali ko'rsataman hozir. Ularni ham hamma javobi kelib ularga tushadi. Doktor borib rentgenni qarab kelib o'tirmaydi. Shu kompyuterda o'zida ko'raveradi. Shunaqa. Ha, endi keyingi xonalar ko'rsatishdi. Mana hozir keyingi xonani ko'ramiz. Meditsinada asosiy endi meditsina anonosi sterilizatsiya. Asosiy. Ha, bemorga kasallikni yuqtirib qo'ymaslik uchun bir bemordan ikkinchi bemorga sterilizatsiya hozir eng global muammo. Sterilizatsiyani yaxshi qilish kerak. Bu shunaqa xona. Shu xonamiz. Bu yerda ham mana aborudovanilarimiz bu bular avtoklav deyiladi. Endi sterilizatsiya usulini 2 yilda qilinadi. Avtoklav usulida soxajarka, soxajarka deydi. U avval qilinadigan, unda uncha infeksiya o'lmay qoladi. Shuning natijasida avtoklav o'ylab topilgan. Bu par yordamida yuqori bosim bilan qilinadi. Temperatura atmosfera yuqori, temperatura kamroq berilsa ham boyoq bilan infeksiya 100% garantiya bo'ladi. O'sha keyin bu yerdan chiqqan anovlarni bizlar instrumentlar, mana bu yerda crop paket degan apparatimiz bor. Endi har bir bemor uchun alohida paketga solamiz. Bu yerda mayda paketlar uchun, mekanichniklar uchun. Mana bu katta anovlar, instrumentlar uchun, bu maydaroq instrumentlar uchun mana shunda upakovkalar har bir bemorga olib borib, steril oldida ochib ishlatamiz. Tushunarli. Keyin bizda asosiy ish qurolimiz mekanichnik deyiladi, bor mashinaga olib ishlatiladigan. Bizlarda uni zapasi bilan olganmiz. Bu apparatimiz shunday vazifani bajaradiki, apparatlar har pastayan moylanish kerak. Bizlar bu yerdan ham moykadan o'tgandan keyin, bu yerda sterilizatsiya moykadan o'tgandan keyin bu apparatni ochamiz mana. 4 ta nakanishniklar chiqiladi, yopiladi. Apparatni qo'shamiz. Bu yerda moylanib chiqqandan keyin sterilizatorga solamiz. Shunaqa. Nakanishniklar ham 100% sterillanadi. Demak, hech qanaqa kasallik bir bemorda ikkinchi bemorga 100% garantiya bilan bu steril bilan chiqadi. Do'stlar, bu juda ham muhim stomatologiyada, chunki juda ham ko'p vaziyatlar bo'lgan. Hozirgi paytda sariq kasallik, masalan, gepatit A, B, C, mana C gepatitlarda sirroz 100% oladi odam, shulardan saqlaydi bu yer. Shuning uchun har xil nima desam bo'ladi. O'z kvartiralarda ham bir-birini davolashyapti. Bu juda ham noto'g'ri. Kasallik yuqtirib qo'ysanglar, bu keyin shunday keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonamiz rentgen xonamiz. Rentgen xona? Rentgen xona. Rentgen xonamiz boya aytgan kompyuter. Bu rentgen apparatlarda tushirilgan anovlar diagnostika uchun kabinetlarga jo'natamiz. Doktor kelib qarab o'tirmaydi. Shu vaqtda o'zida javobni ko'rib, shuna qarab ish. Demak, qarang, bu rentgen apparati. Bu KT deymiz, kompyuterni tomograf bu. Kompyuter 3D. Tushunishimcha ma'lumot qo'yiladi. Ha, xuddi shunday. Bular o'sha Germaniyadan keltirilgan. Eng oxirgi pokoleniyalar. Bu yerga qo'yiladi, endi bitta yaxshi tomoni buni kallani polni tushiradi, pazuhalari burun atrofidagi bo'shliqlari polni bu apparatda tushadi. Bu aylanib
polna oladı. Keyin lichenani qilib bo'lgandan keyin kataringa tushirib o'tirmaslik uchun bu tochni rentgenda olganmiz. O'sha tishni sohasini o'zini tochga diagnostik anoldi. Bu umumiy olar ekan, bu alohida o'sha joyni tochga lichena qilgan joyda sifatli qildikmi yo'qmi, kanalda oxirigacha o'tdikmi yo'qmi shuni ko'rsatadigan rentgen. Şunaqa. Demak, bu rentgenlarda hamma ma'lumot kompyuterga tushadi. Kompyuterga tushadi. Kompyuter esa boshqa xonada boshqa kompyuterlarga tarqaladi. Qaysi kompyuterga kerak bo'lsa, bossa, borib doktor ko'radi o'sha. Tushunarli. Shunday. Tushunarli. Bu xona ham remont masalasida. Men bu gapni qarang, bu buni abzatini aytib o'tish kerak. Bu jiloy dom bo'lgani uchun. Jiloy dom. Jiloy dom. Rentgen o'tishga chiqmasligi kerak. Bizlar boshida sal xatoga yo'l qo'yganmizda buni. Remont sal boshqacharoq bo'lgan, keyin kelib tekshiruv kelganda bayağı o'zini dozometrlari bor, rentgen chiqishini aytdi-da qaytadan qilishdan o'qildi. Har bir qalinlikda bariy shimdirilgan gipsokarton bor. O'shani 3 qavat qilib qo'ydirtgan hamma tomonga. Patologka. Patolog. Pol. Bu yerda gipsokarton emas, bariy shimdirilgan shkaturka bilan shuvamiz. Qalinligi 4,5 cm. Bular devorlar ham 4,5 cm. Bu spisalni eshikdan ham rentgen o'tmasligi uchun spisalni o'rtasida qo'rg'oshini bor. Qo'rg'oshini sloyi bor-da, rentgenni o'tkazmaydi. O'shanaqa eshik spisalni zakaz bilan olganmiz. Tushunarli. Shunday. Demak, bu xonani ham asobin remont qilinmagan. Asobin hamma remont puli bitta majburga ketgan. Da. Asobin remont qilingan xona. Tushunarli. Hamma joyda mana video nabladinglar qo'yganmiz. Да, вообще, Степан, чётко реально hammasi bundan bo'ladi. Sivilni вообще приятно даже берге кириб бемалол тушди, давлаш приятно вообще. Yana qanaqa xonalar borga? Endi men xirurgiya xonani ko'rsataman. Xirurgiya xona. Xirurgiya xona. Operatsiyalar bo'ladi. Operatsiyalar qilamiz u yerda. Mana bu reception. Mana bu markazdagi kompyuterimiz. Hamma kompyuterlar rentgen xonadagi shunga olingan. Demak, hozir ekrandagi telefon raqamlari bemalolda bor. WhatsApp, Telegram. O'zbekchami, ruschami? Ruschami, o'zbekchami? O'zbekcha, ruscha bemalol telefon qilaverasiz. Klinikamiz internatsional. Hamma millat keladi, shu Rossiyada bor millat keladi. Olayapti. Tushunarli. Mana endi xirurgiya xonasiga o'tamiz. Yaxshi aka. Mana bu bemorlarimizga tikamiz bu shkaf. Shu yerga yechilib kirib ketishadi. Kiyimlar shu yerga yechilib kirib ketadi. Hozir mana shu yerga yechib olaversin. Ordinatorskiy. Ordinatorskiy. Doktorlarimiz yechilib kiyinadigan joy. Shunday kofe ichishadi. Shunday mana bu xirurgiya xonamiz. Bu xirurgiya xonasi. Tushunarli. Bu yerdagi aparatlar hammasi birga zakaz berilgan o'sha Germaniyaga. Qo'ying mana. Voy, rentgenimiz javob chiqdi. Ha, mana bu kompyuterga tushib turibdi. Yo'ldan bu yoqdan bu yoqqa jo'natildi. Kompyuterga tushib turibdi. Bir de nozik operatsiyalar bajaramiz. Xirurgiya xonasi bu asfishina 4-1 kuchaytirilgan. Mana bu yerda implant, implant bilan ham shug'ullanamiz. Men o'zim implant ham qilasizlar. Implant o'zim shug'ullanaman. Mana bu apparat, o'sha implant, o'sha o'rnatib beradigan apparatimiz o'sha. Siz bo'lmasa mana shu bitta kompleks stol necha pul turadi? Endi o'sha paytda 1 millionga yaqindan olganmiz har bittasini. O'sha paytda. Hozir yana qimmatroq. Endi hozir olib kela olmasa ham kerak, chunki bizlar shu sabitadan oldinroq. Ha, hozir yo'llar ham yo'q. Hozir yopiq. O'shani oldin shu. Qaysi 1 million. Tushunarli. Tushunarli. Hozir rentgenlarimiz juda qimmat. Aka, yana bir man sizga savollarim bor. O'sha yerda o'tirib gaplashsak, savollar bersam-da? Mayli. Qovul aka, endi mana shu Peterda ish boshlashingiz qanday bo'lgan? Qanday birdaniga stomatolog bo'lib birdan ishga kirdingizmi, nima bo'ldi? Endi bu ish boshlashimiz tarixi shundayki, 15-yilda. 2015. 1-chi sinfdan boshlab ikkita farzandim sinfdosh bo'lgan, biri 6 yosh, biri 7 yosh. Ular tayyorlab bordik. Keyin Toshkent davlat meditsina institutiga topshirishdi. 15-yilda. Men o'zim shu institutga o'tganman, xotinim ham stomatolog, bir gruppada o'qigan. Keyin bolalarni o'qishi bo'lmadi, kirolmadi. Kirolmagandan keyin kutdik dokumentlarni berishini, javob chiqdi, baholar yetmadi. Bal yetmagandan keyin hujjatlarni oldikda o'sha kuni Toshkentga ketdim, bordikda hujjatlarni oldik. O'zlaridan so'ram, qayerga ketamiz? Endi sizlarni yana 1-2 yil qiynog'im yo'q, repetitorga berib. Boyagi narsa bilan ham o'qitgim yo'q dedim-da. Bular Peterdan lashdi. O'sha kuni o'zga uchib ketdilar. Ha, uchib kelib, ertalab tushdik. Bu yerda joralar bor, kutib olishdi. To'g'ri Medinskga bordik. Birinchi
Pavlov nomidagi Peterburg universitetiga bordik. Oxirgi kun ekan. Topshirish, topshirish. O'sha kuni ulgurdik, topshirdik. Keyin bordik, javoblar chiqdi. Ekoyim atlishni o'tdi, o'tishdi o'qishga. Kirishdi. Kirishdi. Keyin men bularni tashlab ketmoqchi edim. Bolalarim aytdi, bizlar endi begona yurtda dedi. Bir oy, ikki oy o'rganganmiz, yurib turing dedi. Xo'p deb yurgandim. Bir joram aytdi, bitta joy bo'shab turibdi. O'sha yerda dedi. Bitta joy bu stomatologiya. Ha, bitta stomatologiya sizga joy bor, ishlab turing, bolalaringiz o'rgangancha. Dedi de, ortaklar toy bağırdı, toyga geçişti. Toylayam kaldım da ben kapberge hırzatlarım örgansın diye. Şu yerde işlep durdum. Bir kampanyanın tapu aldık. Şu işleş yarayanı da berge işleyelim. Şu Peterlik, Rus yigiti, yurist. Açı bir arab oldu. Hususi bitti. Menin kurt saatte joyda joy tanıladık. Arendagi joyda açtık. O şu joyda ben 5 aylarda işte yolga koydum. 5 ay foyda bo'lgan yo'q, oylik bo'lgan yo'q. Faqat Ubitka, u yurist Ubitkada bo'ldi. Bizlar endi arenda to'ladik, o'sha klient yo'q. Keyin reklama, bu yerda reklama. Bizlar O'zbekistonda edi, o'tiraveribmiz, ochib qo'ydik, keladi. Hech kim yo'q, o'tirdik. Keyin qarasak, reklama qilish kerak ekan. Endi o'zimiz usulda boyog'i vizitka chiqarib tarqatdik. Metrolarga, endi Fomeska deydi, bu yerda Fomes. O'sha orqali klient yig'ildi, qaradi, klient ko'payib ketdi. Keyin Samarqanddan 2 ta shogirdim chaqirdim, 3 ta kresla qo'yib bergan. Именно стоматология. Стоматология bo'yicha o'zimda Samarqandda 2 ta klinika bor. O'sha yerdan chaqirdim, 2 tasi keldi. Birgalashib ishni boshladik. Boshqa bizlar balnitsalarga borsak gaplasha olmaymiz, qayerga borishni bilmaymiz. O'zbeklardan. O'zbeklar. Bizlarga bir umumiy balnitsa bo'lsa degandan ular tushgandan keyin oradan 1 yil o'tdi-da, menimcha 18-yillarda ya yurist bilan kelishdi, davoy bitta umumiy mnogoprofilni klinika ochamiz dedi. Bu Prosvishchena metrosi, Asakov ko'chasining yonida. Uzmet. Adres, telefon rakamlar bana verdi. Prosvishcheniyada kim bo'lsa, bemalol borchilar mumkin. Adresimiz Asafiyeva ko'chasi 3-chi dom 1-chi korpus. O'zimizda logotipimiz turibdi, O'zbekistonda humo qushi o'rtada globus. Klinika hozirgacha funksionalmi? Yaxshi ishlayapti. Ishlayapti, klinika. Bu yer metro Parnas, metro Parnas, bu Zareshni ko'chasi deyiladi. Parnas metrosiga 800 metr bitta yo'l to'g'ri keladi. Ber uje shaxsiy o'zingizniki. Shaxsiy o'zimniki. O'zingizniki. Joy hammasi o'zimizniki. Mana Alloh arenda ham emas, o'zi sotib olib, o'zi qilib qo'ydi. Joyimiz. Zo'r. Shu mana 7 oydan beri faoliyat yurityapmiz bu yerda. Bu yerda. A, u yerda uje 7 yildan beri. Obshiy umumiy 7 yildan beri. Tushunarli. Endi aka ko'pchilik mana stomatologiya qimmat deydi. Masalan, tishi og'risa ham, bir haftalab, bir oylab uxlamay bo'lsa ham, stomatologiyaga bormay yuradi. Shular haqida nima deya olasiz? Bilasizmi, bizlarda endi boya aytib o'tgandek, aparatlar eng so'nggi texnologiya, nemislarni tushunasiz. Ular har bir millimetr, santimetr, desimetrgacha hisobga oladi. Tishni og'ritadigan narsa bu og'riqni qoldiradigan ukolni yaxshisini tanlash kerak. I kam dozada katta natijaga erishish kerak. Bizlarda xuddi shu Ispaniyada ishlab chiqargan ukollar ishlatamiz. I texnologiyamiz ham Germaniyaniki. Bularda vibratsiya yo'q. Juda ham endi hozir obshi mana shu Peterburgda o'zimizni zimyaklarimiz ochgan klinikalarni qarasak, hammasi endi bor mashina turbinni deydi, o'zliq bilan ishlaydi. Bizniki ham o'zliq bilan ishlaydi, lekin kuydirmaydi bitta xususiyati. Povishayka deydi, o'shanaqa. I og'riq bermaydi. Qo'rqmay murojaat qilish mumkin. Tushunarli. Narx-navo chaqa. Narx-navomiz endi unchalik qimmat emas. Endi Peterburgda bilas, kvartiralar demish. Olib borilyapti, endi shulardan yuqoriroqsa. Sifat boshqacha. Menga texnika, mana shu o'zingiz aytgandek, tozalik, hammasi yo'qdi. Вот реально yo'qdi. Lekin qo'rqaman aka, misolda, ukoldan aytganingizdek, yo bir narsadan, u mana shu masalalarda qanday shu o'zingizni yengishingiz mumkin? Mana shuni bilasizmi, sizga nima maslahat beraman? Mana hozir siz kelibsiz, mana siz kelibsiz. Bitta tishingizni toshini tozalatib ko'rasiz. Aha. Endi yangi. Ha, tipo og'riydimi, yo'qmi? Ha, yangi texnologiya.
Xitoy aborudovaniyalari eski klinikamlarda bir yilda bir tozalatib turish kerak. Tozalatganman, ukol bilan qilaydi, serona sezardim. Men hozir bunda yaqinda bir tozalatdim, og'riq 0, 0 ga teng. Yo'q. Bu butunlay boshqa texnologiya. Lekin men shu tishlarga nima deb o'ylaysiz? Mana har doim e'tibor berib yurish kerakmi yoki faqatgina og'rib, uje uziladigan paytda kelish kerakmi? Men sizga bitta o'sha yaxshi savol bo'ldi. Shu meni qiynab keladigan savol. Ko'p tish doktorlar bu narsani tushunmasligi ham mumkin. Tushunadiganlari ham bor. Asl bu tishni kasalligini kelib chiqishi, mana lobuy anodni qarasangiz 95% kasallik ovqat og'izdan kiradi. Bu og'izga qarab agar doktor grammatni bo'lsa, ichingizda nima kasalligini borligini bilsangiz bo'ladi. O'sha ichkarida kasallik og'izga keltirib chiqaradi. Masalan, ko'plar o'ylaydi, nasl estivini bor, bu faktor bor. 30% dik, ko'plar aytadi, otamni, onamni tishim shunaqa edi, bemorlar aytadi, shu uchun tushib ketdi deydi. Yo'q, bu noto'g'ri. Bu to'g'ri, faktor bor 30% deylik. Endi og'iz gigiyenasi. Bu ham 30% deylik. Daj 30 emas, 20% deylik. Endi tartib tozalash. Qishloq joylarda ko'rganman, nosni chakib, tosh bosib ketgan, yuritdi, bitta tish chirilmagan. Bu nasisin faktorga bog'liq. Haligi og'izda yebichasiz-ku, o'shanga 100% bog'liq. Og'iz chirib ketishi tishlarda. Nima uchun O'zbekistonda kamroq karies, pulpit, periodontit kamroq nisbatan men endi ishlab ko'rib aytayapman. Peterburgda ko'p. Chunki sabab quyosh nuri yetishmaydi bu yerda. 8 oy quyoshni ko'rmaysiz. Quyosh nuri nima uchun kerak? Quyosh nuri o'sha nur ta'sirida organizmda o'zi D vitamin. Uni vitamin deyiladi, lekin u gormon emas. O'sha D vitamin kalsiy almashinuvini tartibga soladi. D vitamin sintez bo'ladi quyosh nuri ta'sirida. Shuning uchun ko'proq quyosh chiqdimi, quyoshda bo'lish kerak. Teriga quyoshingiz shimilishi kerak. O'shaning ta'siri D vitamin. D vitamin kalsiyni sintez qilgandan keyin kalsiy bu suyakni, tishlarni qattiqligini belgilaydi. Agar o'sha hammasi yetarli bo'lsa, tishda kasallik bo'lmaydi. Endi hozir yangi tekshiruvlar shuni ko'rsatyapti-ku, D vitamini bo'lgani bilan yana bitta vitamin kerak ekan. U yaqinda topildi, K2 vitamin deyiladi. K2 vitamin qayerdan olinadi? Asli u K2 vitamin tabiatda yo'q. Uni siz masalan ko'kat, mana krestosvetni deydi, brokkoli. Brokkoli, kapusta bor, kachanli kapusta, o'zimizda oddiy kapusta, keyin kivi, petrushka, o'shalarda K1 vitamin bor. O'sha vitamin tushgandan keyin organizm K2 vitamin ishlab chiqaradi. U uchun oshqozon ichak sistemasi, 12 barmoqli ichakda, yo'g'on ichakda mikroflora bor. Mikroflora degani o'sha bakteriyalar bor. O'sha bakteriyalar yaxshi bo'lishi kerak. Bu bakteriyalarni yaxshi bo'lish uchun nima yeyish kerak? Quvashni kapusta, uni suvini ichish kerak, o'zini yeyish kerak. Yana qattiq kefir. Agar organik bo'lsa juda ham yaxshi. Haqiqiy sirdan olingan qattiq bo'lsa, o'sha mikroflorani yaxshilaydi. O'shalarga juda ham katta e'tibor. Endi buni gapiraversam bir kunda ham odob bo'lmaydi. Buni juda ham ichiga kirib ketsa bo'ladi. Birinchi o'rinda ovqatlanish. Keyin ovqatlanish tartibini aholimiz bilmaydi. Qanday ovqatlanish tartibi? Bilasizmi, ovqatlanish tartibida masalan, ovqatlanmoqchisiz. Avval boshlab suvni ichish kerak. Suv ichasiz. Masalan, 2 stakanmi suv. Keyin uni ustidan salat yeyish kerak. Asosiy mana ko'k salatlarda boy aytdim-ku. Krestosvetni. Ko'katlar, nima? O'shalardan pomidor to'g'rab yeyish kerak. 3-4 stakan, degan bir tarilka. Yeyiladi-da, undan keyin ovqat. Asosiy ovqat. Asosiy ovqat yeyish kerak. Nima uchun? Chunki suv ketdi, so'riladi. Suvsiz o'sha reaksiya suvda ketadi. Salatdan keyin ovqat yeysiz. Chunki oshqozonda shunaqa sistema ishlaydi. Sfinkter yopiladi oshqozonda. 12 barmoqli ichakka o'tmay qoladi. Masalan, ovqatni birinchi bizlarda ko'proq salat, qovun, tarvuzni urasiz. Ovqat u yerda 2,5-4 soatgacha so'rilmaydigan ovqatlar bor, u yerda pishadi-da oshqozonda. Sfinkter yopiq turaveradi, salat tepada qorin g'urr-g'urr damlab ketadi. Men damlayman deydi. Hammasi o'sha ovqatlanish tartibini o'rganish kerak. Boyagi tartibda bo'lsa suv o'tib ketadi. Keyin salatlar 45 minutda parchalanib, sfinkter ochilib qo'yib yuboradi. Qolganlarini o'zi parchalab, keyin jo'natadi. Shularga juda e'tibor berish kerak. Chunki ovqat ichaklarga o'tgandan keyin so'riladi, qonga so'riladi. O'sha qon orqali keyin o'sha tishlarga, milklarga. Chunki birovlar milki shunday qonab yotadi, cho'tga tegizsa qon, olma tishlasa qon. Nima sabab? Vitamin C yetishmaydi. O'sha oshqozonning so'rilishi. Asosiy muammo tishdagi suyak, butun
tananın asosiy muammosi ovqatlanishdir. 95%. Yo'q. Mana shunday. Tushunarli. Ha, mana siz aytdingiz-ku, misol qonashi, qanaqangi asoratlari bor, shu tishni uje davolash kerak bo'ladi. Mana masalan tish qonayapti, uni gingivit. Undan keyin ozroq o'tganda keyin parodontit deymiz. O'sha polni keyin ana milkdan tepaga chiqadi, vaspalin. Buni qonashiga sabab o'sha C vitamin ovqat noto'g'ri ovqatlanish. Agar to'g'ri ovqatlansa o'tadi. Biz doktorlarda bitta odat bor. Milk qonab kelsa bo'ldi, linkomitsin qilish kerak. Yozib beradi, olib keladi, uradi. Linkomitsin jigarni ichdan chiqaradi. Boya o'z aytdim-ku, mikroflora, mikroflorani buzadi. Mikroflora boya foydali bakteriyalarni qirib tashlaydi. Keyin ich o'tib qoladi. Ko'p agar linkomitsin olgan bo'lsa, buni biladi. Buni sababi o'sha linkomitsin. Hozir masalan Rossiyada atmen bo'lgan, linkomitsin urilmaydi. Mumkin. Prosta toshini yaxshilab tozalash kerak. Antiseptiklar bilan chayqash kerak, ovqatlanish tartibini tushuntirish kerak. O'zligidan bir oyda yo'qoladi bu narsa. C vitamin nima? Sitrus meva hammasi C vitamin. Bolgarskiy, sarig'ida C vitamin ko'p. O'shalar ko'proq ish kerak. Qisqasi, salat mahsuloti 70% tashkil qilish kerak, ovqat 30. Ha, yo'q. Boyna oynaga qarab aytdingiz-ku, men ozishim kerak. Sport ham ozdirmaydi. Sport ham ozdirmaydi. Yeyishni tartibga qo'yasiz, ozasiz. Yemasa ozmaysiz. U men sinab ko'rganman. Men o'zimda hamma narsani tajriba qilaman. Mana shunday. Karies. Karies. Tish eng birinchi boshlanadi, chirib boshlaydi. Bu eng boshlanishi. O'zini tezlik bilan ki plomba qo'ydirish kerak. Bitta bor paytda. Shunday odamlar kelar, qaraysan, qaysidan boshlash bilmaysan. 32 ta tishdan chirik bor. Qaysidan boshlash bilmay qolasan. Birov periodontit bo'lib ketgan, birov pulpit. Kariz bitta chiridimi kelishga ham arzon tushadi, ham vaqtida oldi olinadi. Chunki u to'la infeksiya. Ichida zamburg'a bor, patogen, mikroblar ham bor, patogen. Uni siz oshqozonga yutasiz. Shu boshlanishidan kelish kerak. Boshlangandan kelish kerak. U ham arzonga tushadi. Xuddi shunday. Ham agar propustit qilib olsa, ko'payib ketgandan keyin u qimmat ham bo'ladi. Shunday. Doktorga ham ko'p qatnash kerak. Yurtdoshlarga yana bir maslahat. Ko'p kelib shu yerda farzand ko'ryapti. Albatta yoz paytida hech bo'lmasa bir oy eko farzandini olib borib quyosh O'zbekistonga borib, Tojikistonga boradimi, Qirg'izda quyoshni ko'rish kerak. Yoz keldimi, quyosh qo'yib chiqib, yalang'och chiqib bitta turtikda qo'yib yuborsin, quyosh nurini bosib, suyaklar qattiq bo'ladi, tishlar mustahkam bo'ladi, chiroyli bo'ladi. Opshi qanaqa kasalliklar ko'p odamlarda, shu tishga bog'liq. Endi karies kasalligi ko'p juda. Karies kasalligi ko'pligi e'tibor qilmaydi odamlar, chunki hayot tashvishlari bilan yugurib yuraveradi. Tish chirib boshlaydi. Karies kasallik noyobdek. Og'izda 5 ta karies bor, bir marta doktorga bormaydi. Pulpit bo'lishini kutadi. Majbur bo'lganda uyingizga telefon qiladi. Tishim og'riyapti, boring, davolab qo'ying deb. Bu noto'g'ri. O'sha karies paytida yo'qotish kerak. Tish doktordan qo'rqmash kerak. Faqat tanlab mutaxassisga borsa, og'ritmasdan. To'g'ri mutaxassisga. To'g'ri mutaxassis. Biz ham agar maqsadimiz shuda, sizni ko'rsatishimizdan maqsad shuki, to'g'ri mutaxassisga napravit qilishda sizni. Chunki do'stlar, bemalo kelerasizlar klinika Peterburgda, metro Parnas 800 metr. Bitta yo'l. Bitta yo'l. Chap qo'lga qarab to'g'ri keladi. Nechidan nechigacha ishlaysizlar? 10 dan kechki 8 gacha ishlaymiz. 10 dan 8 gacha har kuni. Har kuni. Bez vaqtmi? Vaqtmi, panedelnik dam olamiz. Tushunarli. Chunki yakshanba kunlari odam ko'p keladi, dam oladi-da, keladi ichini. Qanaqangi kasalliklarni davolaysizlar? Endi shu stomatologiya sohasida hamma kasallik davolaymiz, implant qo'yamiz. Implantlar qo'yasizlar. Hamma tish, mana jag' yuz sistemasi qiyshayganda, masalan, bolalarda ko'p uchraydi, ortodontimiz bor. Masalan, detski pulpit bo'lgan bo'lsa nima qilsa bo'ladi? Endi detski pulpit bo'lganda ko'proq baribir nervini olamiz uni, ukol bilan nervini. Olish kerak. Olish kerak. Bizda detski prim yo'q, detski vrachimiz yo'q. Men ko'p ko'raman yosh bolalarda ko'p tish chirishi bo'ladi. U nimadan? O'sha shira. Shiradan. Uglevod ko'paydi. O'shandan chirishi boshlaydi. Uglevod nima bu? Non uglevod, makaron uglevod, shakar uglevod, pirojniy uglevod, tort uglevod, shokolad uglevod, bular hammasi uglevod. Odamlar ba'zi tish doktorlari shunday deb o'ylaydi. Og'izni tozalab yuvish kerak, masalan, shokolad yegandan keyin. Ulga bunda emas, men boshida aytdim-ku, hammasi qondan keladi. Tishning mustahkamligi qondan keladigan materialga bog'liq. Og'iz
mesela diş müstahkem olsa ağızda yumagan tağdırdığım uçirişki sebep bu miydi? Ağız sasışı ne madan? Ağız sasışı o şey gingivit, mektiş olmalı, milk kanaşı. O şeyler, baspalene olsa sasıydı, çirik dişler olsa sasıydı. Şimdi milyonlar infeksiyon, mikrobu oturup onun içinde. Uşandan sas. Oşkozonda. Ağızda 37 graz termostat. Taza kolay şaroit. İnfeksiyon rozlanışı. Rozlanışı. Yuş kerak. 2 marta yuş kerak. Yani adamlar oylamasın şokolad yesem hiç nerede. Yok, yuş kerak. Ertalab kechqurun. İ qanaqangi zumni pasta maslahat berasiz. Aslında onda Colgate ishlataman. Colgate. Yani ular har xil. Colgate yaxshi. Sinab ko'rganman har xil zumni pastalarni. Colgate bilan yuvib yotganingizda ertalab turas priyatni. Colgate ham har xili bor, padelkalari. Uni o'zi yaltiroq xaritada yoziladi, siz ko'rasiz. Keyin agar original zubnoy pastaga yuvaman desa, o'sha zubnoy pastani qarasangiz, mana tubikni qarasangiz, bu yerda yashil nuqtasi bor. Bu original. Ana nima deydi? Organik. Yaxshi mahsulotdan qilingan. Ko'ki bor, qizili bor. O'shani yashilini tanlash kerak. O'sha yaxshi. Qimmat yaxshi. Dişte sargayışçı. Dişte sargayışçı birinci sebep gigiyene. Uşa köy vakti yulmanlık o sargayıp gider. Uşa sülakçı sargıbıdaki türlü maddeler özge şimdi bağışı neticede diş sargayar. Keyin köpünce uşa sargı tozalasanız hem gitmeydi. Sebabı var onu. Mesela ona bir emin öpe etti. Bir kıl doktorla titrasiklin. Şimdi bitti mi misal keltire. Titrasiklin doğru mu ağzı birse. Uşa toğulgan farzantı dişler sarık toğula. Yok. Toğuma. Keyin bola kasal bo'lganda o'sha titrasiklinga o'xshash tabletkalarni bersa, tishlarda sarg'ayish bo'ladi. U ketmaydi u. Ketmaydi. Adbelivni qilsangiz ham sal oqarish mumkin, lekin boya palasalar qoladi. Keyin pleuroz degan kasallik bor. Suvni tarkibida, ichadigan suvning tarkibida futur ortib ketsa, o'sha pleuroz degan kasallik kelib chiqadi, tishlar sap-sariq, yo'l-yo'l sap-sariq, igri bo'lib qoladi. O'sha ham ketmaydi. Oqartganda sal oqarish mumkin. Lekin yaxshiroq bo'ladi. Boyagi zoom ko'rsatdi, 4-pot. O'sha qilsangiz oqaradi, to'liqmas, garantiya yo'q. Sabablari shu. Endi filtr orqali ichish ham yaxshi suvni. Abzatini krondan bu Peterburgda suv juda ham iflos. Abzatini filtr orqali o'tkazib ichish kerak. Yo jimrakka qo'yasiz, yo shunaqa maxsus filtr men uyda ishlataman, yo'mkis. 1 tonnagacha suv tozalab beradi. Har kun to'ldirib qo'yamiz 5 litr suv pastda. Filtr orqali o'tadi. Endi hozir biz ko'rib turgan podpishiklarga lifehack qilsak, misol. Demak, kelib oldingizga ikki kishini o'zingiz tanlab olsangiz, oldingizga kelsa, tishlarini ko'rib maslahat qilsangiz, maslahat berish. Shuni bepul qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Keladimi? Prosta tishida muammo bo'lsa, o'tiradi, siz bilan keladi, maslahat qiladi. Bo'ladi? Endi qarang. Bizlar buni xalqimiz uchun ochganmiz. Men o'zim juda yurtimni ham yaxshi ko'raman, xalqimni ham. Agar masalan shunaqa holatda keladi bir xil odamlar, hech anosi yo'q, uni ham yordam qilamiz. Ha, puli yo'q. Puli yo'q, uni ham qilib beramiz. Chunki imkon bo'lsa olib keladi. Juda bir oyoqni qattiq tirab olmaymiz, biz shuncha xarajat qilganmiz deb. Xudo bergan ekan, shu Allohning inoyati bilan shuncha ishlar bo'ldi. Xudo beryapti. Shu xalqqa xizmatimizni orqasida. Xalq bo'lmasa bizlar hech kimmiz. Mana xalat ham hech narsa. Yana bir savolim, chekishda zarari bormi? Misol, nos, sigaret. Chekishda zarari yo'q. Tishga. Yo'q. Deyishimni hamma xohlayapti. Chakuvchilar. Lekin ziyoni juda katta. Serozmi? Nosdimi yo sigaretdimi? Nosdi ham sigaret. Qanaqa zarari bor? Masalan, organizm hamma vaqt kislorod. Masalan, 1.5 minut bo'lib tursangiz, odam o'ladi. To'g'rimi? Bez kislorod. Ha, bez kislorod. Havo bilan suvdek zarur deydi-ku. Har bir hujayra o'zi bitta adrenal organ deydigan bo'lsak, u kislorodni kutib turadi. Chunki unga kelgan oziq-ovqat kislorod yordamida parchalanib energiya berish kerak. Mitoxondriya degan akklimator bor har bir hujayrani. O'shandan energiya ishlab chiqarib biz yashaymiz. O'sha kislorodni o'rniga nikotin boradi. Bu hammasi qon orqali, jigar orqali o'tadi. Jigar markazda tur. Birinchidan jigarni zaharlaydi. Ikkinchidan kislorodni kutayotgan har bir, demak, tirnog'ingizdan sochingizgacha kislorod kutib turibdi, borib nikotin boradi o'rniga. Ya'ni o'sha zarar. Juda ham katta zarari bor. Tishni o'zini ham sarg'aytadi, tosh yig'ilishi tezlashadi. Kistaga zarar, hamma tomonlama zarar. Chekish tashlanglar. Demak do'stlar, hammasi mana o'zingizlar eshitdinglar, kommentariyaga yozinglar. Kommentariyadan ikki kishini qoblaga o'zlar tanlab oladilar va biz tayyor. Da. Shunaqa do'stlar. Rahmat hammalarga shu video rolikni oxirigacha ko'rganingizlar uchun.
Demek like basıp, komentari yazıştı. Burası videonun padelit sakılıp, kengirok talkalışı oradan verirler. Sankt Peterburg şahırdaki yurttaşlarımız ben malo gelip, çiğlerdi davolaş mı, ya bir uzdırış mı, ya plomba, okartırış. Ama sizin şirketler aslında. Biz garanti veriyoruz. Tak şu, gazın bosuyla. Hamalaga rahmat.